Asosiy muammolar odamlarni patent qilishi, patent to'lovlari, plyus registratsiya, договор bilan ishlab turib ham oyliklarini ololmasligi, O'zbekistonda o'zini fuqarolariga yordam berolmaydi. Qo'llardan hech narsa kelmaydi bu narsa to'g'risida. Patent judayam qimmatlashib ketgan. Ustiga to'lovlar yildan yilga oshib boryapti. Registratsiyalar avval nimalarga qilish mumkin, hozir fizikal litsiyalarga qilish nima bo'lgan, qarorga kirgan deyapti. Man bilmadim odamlar qanday qilib har bitta odamni tovib uyga registratsiya qila oladi. Bu judayam qiyin masala. Bilmadim endi nima bo'ladi, biz ham hayronmiz. Ularni aytishi bo'yicha qayerga boraylik, nima ish qilishi mumkin, qayerdan bu narsani topishimiz juda qiyin ahvolda qolgan ular. Qanday qilsak shu masalani yecha olamiz deb so'rashadi-da. Endi men tushunmadim, qayerga borishimiz kerak, kim bilan murojaat qilishimiz kerak? Men hozircha o'ydaman. Registratsiyalar yildan yilga oyma-oy oshib boryapti. Mana men ketishimda registratsiya qilish 1000 rubl edi, o'ris tiliga. Hozir 2000 rubl deyapti 3 oyga. Bu juda ham qimmat narsa-ku. 100% oshib ketyapti. Magazin, bagazin nimada ishlaydiganlar, конечно, qaytadi. Bu невыгодный narsa-da. Kvartiraga to'lasinmi, yesinmi, patentga to'lasinmi, plyus registratsiya, patent yildan yilga qimmat. Bu hech qancha pul qolmagandan keyin majbur O'zbekistonga qaytadilar. Endi patent to'lovlarini normallashtirish kerak. Mana plyus registratsiyani yo'q qilsa, hay qilsin, bir yillik qilsin, yo bo'lmasam yuridik litsiyalar o'zi qilib bersa, bu qulay masala. Agar частный лицага nima deydi, shaxsiy bu odamlar uyiga hech qanday odam 100tadan bittasi qo'yib berishi mumkin kvartirasiga. Доверенный лицаларга agar kirgan bo'lsa, qolganlari qayerdan topadi? Undan qulayi bir dokument yuradi xolos. Nima desam, to qo'lga tushguncha yo 5 yo 25 deb qo'lga tushguncha bir dokument yuryapti xolos. Boshqa hech qanday ularga qulaylik nimasi yo'q.